Assalomu alaykum aziz do'stlar, tanigan bilgan insonlar. Sizlar bilan yana ko'rishganimdan juda ham xursandman va sizlarga hozirman. 2 yilga bir bosh strategiyasini o'rgatib, tushuntirib chiqmoqchiman. Bu strategiyani o'rganganimdan keyin men tusha tarixda savdo qilgan holatda shu strategiyani o'sha mohiyatini yanada tushunib turgan vaqtimda bu 2 yilga bir boshni ichida yashirin liniyalar borligini men tushunib qoldim. O'shani sizlar bilan ham o'sha boshqatdan bo'lsa-da savdo qilgan holatda ko'rsatib o'tmoqchiman. Xo'p, menda MetaTrader 4 va MetaTrader 4 ga men o'sha tester degan narsa o'rnatib olganman. Mana hozir sizlar bilan birga o'sha testerni ochaman. Testerimiz va depozitimizni o'sha o'zimizga kerakli bir 500 dollar qo'yaveramiz. Mana birinchi kun 0.5 va kelishim bilishimda o'sha kredit bilishimda 1000 qo'yaveramiz. O'sha yevro dollarda savdo qilamiz. Mana ochdik, buni bosib oldik va o'sha bizga kerakli time frame, biz 4 soatlik time frame'da savdo qilamiz. Shuni mana grafikimiz ochib oldik va ko'pchilik buni baho beraman. Ko'pchilik ochishi bilan grafik shunday turgan bo'ladi. Men buni zigzag bilan fraktal degan indikatorlar bilan ishlashda yana ham hali ustida tartib ustida ishlashda o'z boshladimda xolos. Zigzag va fraktal. Zigzag va buni narsani tayyor shablon qilib olganim uchun mana sizlarga ochib oldim. Zigzag va fraktal ko'rinishi shu holatda bo'ladi. Mana hozir biz 27 may, shunaqa 14 may, 27 maylarda turibmiz ekan. Grafikimiz, hop, mana zigzag tortilgan holatda turibdi va tepaga qarab tortilgan holatda turibdi. Bu zigzag ishlash qonuni shunki ko'proq A bosiga qaraydi. Mana A bu bosi, bu tab. Bu A bosi, mana A bosi qonuni ko'pchilik bilsa, mana A o'sha minimumdan boshlangan hozir bitta va B bo'ldi. O'sha B nuqtani oddiy bir urmang deb olsak, B nuqtani urmang deb olgan bo'lsak, undan pastlagani o'sha C nuqta bo'ladi. Albatta A va C nuqtalar yo'qda, o'shaning uchun men qaysiligini bilmay turibman. A va C nuqtalar yo'q albatta. Avaz nuqtalar va shunaqangi ko'rinishda ketaveradi. Yorib o'tdi, ketdi va ketdi. Mana endi fraktalimiz shu ABC-larni ko'rsatishga yordam beradi asosan. Mana hamma shu joyda mana bitta urmay yorib o'tgan holatda turibdi-kan. Bu tomonni ham o'sha birlashtirsak, bu tomon ham ingichkalatir pastga yorib o'tgan, mana zigzag shakl ochilganda va pastga qarab ishlay boshlagan. Batta yorib o'tgan, qayta switch o'sha bizni o'rmaydi, ichiga qaytib kirib olmagan. O'rtada mana mover irvench turibdi, mover irvench nechida turibdi mana? 20 ta switch, 20 davrda sanovchi mover irvench turibdi. Shunaqa ko'rinishda hozir ishlaymiz sizlar bilan. Desin mana liquidatorimiz mana bo'ladi. Shu albatta 500 dollar pul mana turibdi. Shu foyda bu buy sell limitlar va mana bu scores bo'ladi. Shu scores bir 500 tezlikda yursa mayli. Hozir bitta tepaga bayga qarab ish bor. Shuning uchun biz bayga qarab mana shu fraktal fraktalni tort ketadi deb ham hisoblab turibman. O'rtacha zonada shu o'z odatda tek prop bilan stop loss 1ga 1 bo'lishi kerak. Endi mana shu tek prop olishim yana ham aniq bo'lgani uchun o'sha stop loss qo'ymoqchi emasman. Batta majburan programma o'zi stop loss qo'ydirtiradi. Shuning uchun bosib yuramiz hozir biz. Qani qo'yib yubordik va maqsad tomon boramiz.
Olinda, olda mana biz hozir shu yerda 2 dollar ishladik. 001 lot bilan kirgan holatda. Zigzagi shu ko'rinishda ko'pchilik pin bar deydi. Kimdirlar esa buni shu bolg'acha deydi. Shu teskari bolg'a deydi. Bu chirostan teskari bolg'a yoki pin bar ekanligini bilishimiz uchun bu switch yopilishini kutamiz. Mana bu pin bar bo'lgan, lekin shu bu pin barni qoidasi shu tanasi soyasidan o'sha tanasi tanasidan soyasi 3 barobar katta bo'lishi kerak. Pin bar qoidasi shunaqa. Lekin biz bar tepaga ketyapmiz. Nimaga? Albatta o'sha nechinchi 2000 mana 2020 yil 5-oy 2019 29-chi kun degan bo'lsak, o'sha mana may oyida yuribmiz 2020 yilni. 2020 yilda shu may oyida o'sha albatta yevro dollar o'sha oshishni boshlagan ekan. O'sha hozircha biz ko'ramiz natija qanday ketadi. 2 yilga bir bosh strategiyasi deb boshlayotdim. Biz ko'proq o'shani oqtaramiz. Batta savdo qilish nimas? Xo'p, sizlarga ABC qoidasi haqida aytgan edim. Bu A nuqta bo'lsa, bu B nuqta bo'lsa, hozir mana shu atrofda S nuqta shakllanyapti. Shu shuning uchun biz mana bu shakllangungacha anig'imi yo'qmi noma'lum, shuni tortib qo'yaveramiz. Qani shu switch pastga yoki S nuqta pastga tortib ketib. Namorat ketyapti. Hozir mana liniyamizga tekdi. Bu traderlikda ish qilayotgan vaqtda hamma narsani hisob kitobini olish kerak. Ming xil, 10 xil strategiyalar o'ylab turish kerak. Bo'lmasa o'sha bo'lmaydi. Bo'lmasa bo'lmaydi. Ish o'xshamaydi. Bozorni ko'rib o'sha yarim yil, 10 yil kerak bo'lsa o'sha testerda, trejnazor zalda, hamma yerda o'sha ko'rib chiqib o'rganib olgan yaxshi. Chunki bozor qanday ishlar qilish mumkin, hammasini bilib olingan bo'ladi o'shandagina. Hop, mana biz zigzagimiz qarab tepaga tortish boshlayapti. Juda kuchli o'rmaga ketish kerak. Hozir mana bu joyda mana yetgacha bitta zigzag tortilgan. Bitta zigzag tortilgan. Bitta zigzag, keyin pastga zigzag tortilgan va tepaga qarab zigzag tortilgan. Mana bu zigzag ham katta uzun masofali zigzag ekan. Bu ham xuddi shu uzun masofali zigzag bo'lib ketyapti. Ko'pchiliklar o'sha qaytuvchi trend bo'lsa, mana bu liniyamiz o'zi ham qaytib yo'qoladi yoki bundan jichcha o'tib turib, mana shu savdo qilgan joyimiz o'zi qaytib yo'qoladi. Ko'p holatlarda mana pin barbata qilgan, mana bu bolg'acha deb tasavvur qiladik, bolg'acha bo'yi qoldi. O'sha qaytadi deb tasavvur qilinadi, lekin o'sha tasavvurlarda, o'sha hisob kitoblarda, taxminlarda qaysir biri quvvatlanib, o'sha ketaveradi. 10 xil nimalar bo'ladi, hisob kitoblar bo'ladi. O'sha 10 tadan bittasi o'sha mustahkamlashadi. Bitta taxminimiz mustahkamlashib, o'shani izidan ketadi. Hamma narsa hisobini olib turish kerak. Mana tepada kelgan va o'sha soyalar tepada qolganligini hisobiga zigzag shatta to'xtagan va pastga qarab davom etgan. Vatta mana oddiy bir switch yonida o'sha ayiqcha yutuvchi buqacha yutuvchi switch. O'shandan keyin buni yoniga qaytib kelmagan, ko'tarilgan, sal perezahot qilganda shu bilan trend tepaga qarab davom etib ketavergan. Hozir o'zuvchi trendda o'sha namoyon bo'lyapmiz va 1-iyun o'sha yoz oyiga yetib ham keldik biz.
Fraktal git ve biriyle. Fraktal kupınca çünkü açılış ki açılıyor switch'ten king switch yapılsa king fraktal açılada. Abası kaydası. Fraktal kupra abası kaydası ya karab işle biri ya tabette. Azad mı trend tükendi yakınlandı da hesaplayayım şu an için selgi ara bir iş kılamaz. Mana kuzum şirketçe yetiyatdı. Ben şu cüge yoksa koyamaz. Tepro falan işte şu switch yani suyu yok ki switch'den cici tepro kapı bu işgile. Stop loss'du kupinci spread'du uzayıp ya. Şu an şu tahminen kupra o cüyeler geçe o borç zarar. Yani fraktalımız o zor açıldı bu yerde. Fraktal indi yukarıdan kaldı. Hazır biz stop loss'ta alışımız mümkün ve aldık hem stop loss'ta. Faydanı vakti de alışım olmasak da akıbeti yaşına burada. Pazarda bir kalma var. Şimdi bir nasıl bakıyor pazarda. Biz Tip prof tamamı yürüyende hiç o nolge kesen nolge ki yende yapamaz dip kap uzumuz ki ale yaparak şu tip prof tamamlarda yürüyüş imkan veremez. Adaştır var yapan. Stop loss tamamı stop loss tamamı şey, grafik yürüp bizi zararımızı işlep turuşu ki ham imkan veremez. Tip prof tamamı otkende ise tigişi ki imkan vermesen 1-2 dolar faydayı çıktık ki dip tabi yapar oranız. Unaqamas. Stop loss'ga qanchalik imkon bergan bo'lsa, shunchalik tip profga tegishiga ham imkon berishingiz kerak. Bu oltin qoida. Stop loss'ni esa 1-2 ishlanglar. 1% stop loss bo'lsa, 2% tip prof bo'lsa. Shu ko'rinish ishlagan ancha qiziq. Shu yerda trend tugadi. Ya'ni endi biz boshqatdan yana kiramiz. Maqsad mana bu yergacha, stop loss esa bu yergacha. Qancha? Ha, 5 dollarim yutqsa, men 5 dollar yutqizamiz. Yutsa 3 dollar 23 sent yutamiz. Qani ishlayveramiz. Kelyapti, kelyapti, tepromizni olardi. Olardi. O. Asan edi te. Yomon ekan-a. Ne yaşına hangi stop loss kim kenar bir iş bu halas bizde al ya ama sekiyem aldı bana an çekine şu silçiler kuraş kıldı lakin bari bir yüz şu silçiler yüt olmadı ve kaydı gitti biz zilkemiz yapamız ve kurtarılışke zarar qancha zarar ko'ryapsiz o'shani ham qoplab olgan darajada siz o'sha 0.05 bilan kirgan bo'lsangiz zararingizni ham qoplab olgan maydon bor ko'zingiz yetadi lekin foydangiz foydasini ham berishlik uchun o'sha zararingizni yopib olishligingizga 0.010 yetadigan bo'lsa siz foydasi bilan yopishingiz uchun 0.015 0.015 lot bilan kirishingiz kerak bo'ladi. Ha, biz o'sha bayg'ich qilamiz. Svechani hech qachon bitta oldingi o'sha svechiga stop lossni hech qachon bitta oldingi svechga to'lamang. Undan oldingi minimumga to'lab qo'ying. Stop tepirovni o'zingizga havola, xohlagan joyingizga qo'yishingiz mumkin. Shu holatda biz 59 sent, 59 dollar foydaga chiqamiz. Ana sizlarga aytdim. Selchilar ish qildi, lekin bu yerda siz shu g'olib bo'la olmaganida qaytib grafik tepaga ko'tarilib ketdi, switching tepaga ko'tarilib ketdi. Shuni natijasida ko'rib turibsiz, hozir men bayga ishladim va bayda shu yutug'ini olib oldim. Shundan ishlab oldim hozir. Yana davom etamiz. Endi zigzagimiz shu joylarga to'xtatish kerak, zigzag. Shu to'xtagan davr kelyapti chunki juda katta masofaga cho'zilib ketdik. Bu ketirilgi harfini bossangiz, ketirilgi harfini bossangiz. Odamlar mana ular paydo bo'ladi. Bu H4 da bir hafta zona ko'rsatadi. Biz 2 haftadan emas ko'tarilishda davom etyapmiz. Hech tushganimiz yo'q. Tushishimiz kerak. Shu joylarda tushishimiz kerak. Xo'p.
Qankin, şu joyda kisel yeşleydi. Tüşümüz kereydi, gavrda yenide uzumuzu uzumuz kızıqtırıydı. Hiç bunu tam bir məşu joyla geçişleyemez. Bu uskarinanı 50%'ni qıtakrolaşka yeşil. Mən etdi, mənə tizkara bolğamız durubdu. Şu nəsani yenide, şu korunuşta 0.15 lot bilan kiramız və tifrofda oligan bulsak, bir yüzü 156 dolar 45 cent və stop loss oligan bulsak 78 dolar. Salkam 2 şey 1'ga 2 ishlayapmiz. Otishimizga bu grafik yurish boshladi. Ko'pchilik mana shu yurishi bilan foyda ko'rdimi? Tap oladi. Mana u ketdi. Mana hozir biz shu joyda 50 dollar foydadamiz. Lekin maqsad TipProf. TipProfga ham imkon berishimiz kerak. Bo'lmasa bo'lmaydi. TipProfga imkon berishimiz kerak. Tip profki kelmez mümkün. Bu testerde stop loss'ı sürüp biz bu bitkiyi kopuyuş degen narsani qilib bo'lmasak, yani şu an çünkü ben cheklanib turibman, bu masam stop loss'ı sürüp biz bu bitkiyi kopuygen bo'lardim. Bunda cheklanishlar bor. Xo'p, mana A B C chizilish degan gap ketayotiradi. A B C chizildi va totli ketdi. Mana shu birinchi fraktalamiz A, bu ikkinchi fraktalamiz B, mana uchinchi fraktalamiz C. Endi shu qoidamiz bo'yicha mana A o'sha B mana yorib o'tish kerak. Yorib o'tsa biz tiprofimiz rostakamiga quvvatli bo'lib va shunga tegadi hozir. Ketayotgan zigzag tortishda ham boshlayapti. Trend yangilanmadi, lekin yangilamasdan qaytdi. Pastda mana ikkita yana zigzag ochib oldi. Ko'p tusha ABC chizish qoidasi to'liq bo'lmagungacha svechalarda birma-bir tortib ketaverishingiz keraksiz. Bo'lmasa to'liq bo'lmaydi. Mana sonra svechani yo'qib qo'yasiz. A, B, C. Mana B'ni yangiladi, lekin o'tabas. Demak bu kuchsiz liniya. Ha, siz tortib ketgan saringiz mana manamday liniyalar tashlab keting. Bo'lmasa o'sha siz o'zingizga maqsad qo'ymagan odam bo'lib qolasiz. O'zingizga maqsad qo'ymagan odam bo'lib qolasiz. Rangini o'zgartiramiz qora qilib. Bo'ldi, mana qora. Menga shu qoralar nimasini boshlaymiz. Mayda ham bitta liniya turibdi o'zi aslida. Bitta ham ana o'rog'i mana buning ustida deylik. Mana shuni ustida oddiy urmen. Liniya urmen, ko'zi bitta so'z. Mana u urmen. Urmenlar bu yo'q mana. Men aytgan urmenlar hujumi boshlanyapti. Hammasini bir tekisda olib ketish kerak. Mana uni keyinga o'chirib tashlaymiz. Tayinni o'chirib tashlaymiz. Bu bizga kerak emas, buni ham o'chirib tashlaymiz. Mana u juda quvvatli ko'rinish topolyapman, chunki mana multi profon va mana shu zona hammasi bir-biriga mana siqilib kelyapti. Uch burchi hosil bo'lgan va batki siqilgan holatda kirib kelyapti. Qo'yaveramiz. Hozir zelkamga yaqinlashgudek bo'lsa, to'xtatib zelkani foyda bilan yopaman. Bizu bitkiga qo'ygan odam bo'lib. Endi hop ana rasa urdi va qaytdi. Qaranglar, qanday chiroyli bo'ldi. Urdi endi tegdi, urdi va qaytdi. Qanday chiroyli bo'ldi, qaranglar. O'sha u bu ham demak kuchli urmenga qayt kelish bo'ldi bashi. Mana shu hudud kuchli urmenga aylandi endi. Zigzagda hozir ancha bo'y batta o'ylanish bo'ldi. Yo pastga qarab tushadi. Birinchi reja pastga qarab tushadi. Bu urmingacha keladi. Ikkinchi reja mana shu yerdan qaytib ko'tarilib ketadi. Mana tepada urmingni yangilaydi. Pastga kelmas ekan. Demak, bu juda ham
kuchli o'rminga aylandi. Juda ham kuchli o'rminlarda siz ranglar bilan ajratishni davom eting. Bo'lmasa, qaysi kuchli, qaysi kuchsizligini siz hali taxmin qilolmay qolasiz. Kuchli o'rminga hamisha grafiya qaytib keladi. Uchi kuchli o'rmin o'ziga tortadi. Svechlar u svechani tortib turadi. Oddiy o'rminlarga ham tortadi, lekin uni yorib o'tib qolishligi juda katta ehtimoli bor. Shuni siz shuni hisobini oling. Hop. Hozir mana. Mayda kichinagina zigzag tortilgandi. Battan kichinagina zigzag tortildi. Demak, mana bu ham yana o'sha kuchsiz o'rminlarga aylanib qoladi, deb hisoblayman va qisqa masofaga kelib, mana grafik tepaga ko'tarilmayapti, yo. Deqsan, "Ey, mana nima deqsan, ko'tarsa bo'lar ekan." Mana nimaligini hali tushunmadim. Mashatlargacha ishlaymiz. Bizi kuchli o'rminimiz bo'lganligi hisobiga buni menga o'p beshimiz kerak. Shu ko'rinishda salkam birga bir ekan. Qani? Zigzag shatta o'ziga paydo bo'lib qoldi. Lekin maqsad tepprov stop lossga imkon bergandek tepprovga imkon berish kerak. Ha, bir zelkada. Hop, o'rminga ana kuchli o'rmin deb hisoblayapmiz hozir, lekin kuchsiz o'rmin. Hop. O'ynayapti, o'ynayapti. Yordi, yordi. Mana shu joydan qaytdi. Zigzag to'xtaganligi mana xavotirga tushirdi. Traktor ham ochildi nimagadir. Shovqin boshlandi. O. O'rindi. Urush bo'ladimi? Ha. O'rmin ustida ishlayapti. Tepada mana shpilkalar, soyalar tepada, asosan tepada bo'lyapti soyalar. Bu yaxshi mulkka dalolat emas. Hop, zigzagimiz to'xtadi deylik. Zigzagimiz shata to'xtagan deylik. Shu birinchi o'zi fraktal paydo bo'ldi, zigzagda 3 ta fraktal paydo bo'ldi va undan keyin 4 ta, 5 ta switch ochildi. Mana 1, 2, 3, 4, 5. 5 ta switch ochildi. Bu degani zigzag rostakamiga shatga to'xtadi. Fraktal esa signali aniq degani. Endi mana shu joyda, ya'ni qanday aniq degani? Shu ABC chizilishiga yana bitta imkon beradi. Bu aniqda. Bu B nuqta. Mana shu yerda S nuqta turibdi. S nuqta mana shu svechani urib oldi. Mana shu yerdan olib chizib olamiz. O'sha ABC chizib turgan paytingizda shu e'tibor bering, qanday bo'ladi. Yangilab qo'ydi, lekin to'xtadi. Mana shu yerda o'ziga qon qoldirdim. Svechani ustiga ABC ni o'qib qo'yamiz. Endi yangilab shu mancha ABC, ya'ni perelov, perehay degan ABClar bor. Perelov pastga qarab yuruvchi, ya'ni low minimum va pastga, perehay maksimum va tepaga. O'sha uch xil so'z aytayapman. Ingliz tili, rus tili, o'zbek tili. Perelov u tepaga qarab o'suvchi trend. Perelov pastga qarab o'suvchi trend, perehay tepaga qarab o'suvchi trend. Hozir biz pastga tushuvchi trend deb nomladik ABC chizganimiz hisobiga. Va buni biz selga qarab ishni boshlaymiz. Selga qarab. Mana bizda mana kuchli o'rminimiz bor. Yor chunki bundan switch yorib o'talmas. Shpilka qilgan holat qaytdi. Biz shuni ustiga qo'yamiz. Fraktal ko'pincha to'xtagan joyda tepani tepasiga qo'ysangiz, kelib turib shu joydan qaytib beradi. Agar ko'tarilib ketsa. ABC'miz mustahkamlashyapti. Mana mover erishga e'tibor bering. Mana yerdan buzuq o'tib tepaga chiqib oldi-da va mana shu yerda bitta pere
zahot beri zahot qilib oldi o'sha apkat qilib oldi kim ko'pchilik apkat deydi kimdirlar o'sha ko'pchilik apkat deydi o'sha peri zahot qilib oldi peri apkat qilib ko'tarilib ko'tarildi bir maytda qaytib yorib o'tishga niyat qildi lekin yorib o'tolmadi ko'tarilib ko'tarildi bitta ham yorib o'taman dedi niyat yorib o'tolmadi ya'ni hozircha uzuvchi trend davom etyapti va mayda yorib o'tdi yana qaytib tepaga chiqib oldi keyin mana shu yerda salkam fletga tushib oldi endi mana zigzag pastga qarab tortilishini hisoblayapti turganimiz uchun pastga qarab ketish imkoniyatiga qarab boryapti deb o'ylay hisoblashni boshladim man pastga qarab tushdi bu ketyapti xudo xohlasa biz aniq maqsad tomon ya'ni tipprovga boramiz zigzag mana pastga tortilishni boshladi demak biz mustahkamlayapmiz ekan tipprovni tipprov mana ABS'ni quvvatlab bu ham signal berdi endi kichinagina bolg'acha pinbarcha tashlab ketdi hozir mana shu svetch yopilishini kutib turgan holatda nima bo'lishini ko'ramiz akalar mana shu svetch yopilishini kutgan holatda nima bo'lishini ko'ramiz tepaga qarab ketdi ko'p holatlarda pastga tushuvchi trend keldi va mana shu bolg'acha bu bolg'acha o'sha bolg'acha qoldirdi va undan keyin katta svetch ochilgan bo'lsa trend tepaga ko'tarilish bo'ladi hop trend tepaga ko'tarilishi bo'lgan bo'lsa buni mana liniyamiz yorib o'tsa yorib o'tsa man zelkam zararda bo'lsa ham yopaman agar yorib o'tolmasa zelcha bu liniyamiz kuchli o'rmenga aylanadi va qaytib tushadi mana o'zi qizil o'rmenimiz kuchli o'rmenlardan bo'lib turibdi e'tibor bering mana bu yerda hamma shpilkalar tepaga yig'ilgan e'tibor bering bu ham salkam kuchli o'rminga op tepprovni oldi ketyapti va tushdi yana bitta mana pastga tushuvchilikni aniq ko'rsatuvchi yana bitta signal endi bu o'rminga kelyapti bu o'rminga salkam keldi kelmadi emas va qaytib ham ketdi hop to'xtaymiz bagetchi ish qilishimiz kerak mana uzun pinbar o'sha tanasi ya'ni soyasi tanasidan 3 barobar katta bu ko'rinishda o'sha bagga qarab ishlashimiz kerak odatda bu strategiyani hozir biz sizlar bilan bittasi qo'llab ko'raman ko'zim yetgan joy mana shu svechani tagi svechani tagi tanasi va tepasi o'sha soyasigacha bo'lgan joylar ko'pincha o'rmang bo'ladi bunisini mana bunisini o'rmangni ustiga olib qo'yaveramiz mana yerda boshlangan joyga to'g'ri kelyapti hammasi o'sha zelkalarim 0.15 lot bilan ochib qilyapman mana nima o'ziga tortib turganga o'xshaydi chota shu yerda o'rmenni ustida ko'p o'ynashligi g'alati bo'ladi odat yo kuch yig'ib turgan bo'ladi yoki o'sha bozor tinch holatda turgan bo'ladi hech narsa yangiligi yo'q tepaga yorib o'tdi svetcha yopilishini kutamiz mana pastda o'rmen kuchli o'rmenga aylanyapti hozir tepprovni oldi to'xtadi ko'pincha ABS degan qoida ba'da ham bor lekin o'sha A bilan C ni o'rtasi deb maksimum yoki minimum B deb atalgan vaqti ABSga loyiq bo'ladi bu ham uncha loyiq bo'lavermaydi faqat ABS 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 ko'p joylarda ABS chizib ketganman mana u ABS edi bunisi ABS o'sha B menga o'tdi va o'sha yangilab mana yangilagan holatda bir yorib o'tib qo'ygan albatta xuddi shunaqa battayam xuddi shunaqa yorib qo'ygan ko'rinish ketyapti hozir hop endi vaqt o'tishini kutamiz hop o'rmin kuchli zigzag shatda tortildi
kichkinagina svecha, yulduzcha svecha. Bizda tong yulduz va tungi yulduz, qabr toshi, ninacha svecha, har xil o'sha o'zbekcha nomlanganlar har xil, o'sha lekin bitta mana yulduzcha svecha hosil bo'ldi bu yerda. Ko'ramiz, yulduzchadan keyin o'sha tong yulduzmi yoki tungi yulduzmi? Ko'pincha tungi yulduz bo'ladi. Hozir chatda to'xtadi. Tungi yulduzdan keyin qarab pastga qarab yurish boshlandi. Pastga va mana u liniyamiz kuchlilik qildi. Yorug' o'tolmasdan qaytib kirib ketdi. Shu joyda kelinglar selga ish qilamiz sizlar bilan birga. Hozir biz pastga qarab yurish boshlagan uchun kelinglar mashatlargacha olaylik sizlar bilan birga. Ana shu joy tepirov stop lossimiz esa mana u tepada nimaga olib chiqib qo'yaramiz. Hozir mana o'sha tepirovimiz 262 dollar, o'sha stop lossimiz 163 dollar ko'rsatyapti. O'sha 1 ga 2 ish bo'lyapti, ketyapti deyarli 1 ga 2. Biz qo'yib yuboramiz va buni jonlantiramiz. Tahmin qilganman xolos qaytib kelyapti va yorib ketishsa men zilkamni yopaman. Yo'q, biz ketyapti. Selchilar g'olib bo'lishni boshladi hozir bu yerda. Mana Mover Eventda yorib o'taman deyapti, yorib o'tdi bo'ldi. Mana pastga qarab ishni boshladi. Mana bizning shu kuchli o'rmenimiz ham yorib o'tishga harakat qilyapti. Demak, kuchli trend boshlandi hozir. Kuchli trend boshlandi. Yana bir narsa, endi mana shu yerda mana shu aytganimda 2 yilga bir boshni ko'rishni boshladim. Yelka bir bosh degan bo'lsam, keling, mashta yotirgan ekan. O'sha mana baqol o'tdik. Birinchi sekretniy liniya deb aytayotgan edim. Mana shu birinchi sekretniy liniya, ikkinchi sekretniyni o'sha tayi bo'ladi. Ikkinchi sekretniyni mana o'sha tayi. Keyinchalik bozor qaytib kelgan bo'lsa, mana shu liniyalar ustida o'ynaydi. Chukisi ham ko'tarilib ketsa ham mana shu liniyaga tegadi. Bu mana ABC ko'pincha kuchsiz bo'lib qoladi. Bu mana shu 2 yilga bir boshda liniyasi tushgan vaqtda mana shu liniyagacha ko'tarilib beradi. Shunaqa ishni qiladi. Demak, tep profun qo'llab-quvvatlanmas ekan. Buning uchun mana shu atrofga kelish bilan bekitamiz. Mana u liniyamiz kuchli liniyaga aylanadi o'shanda. Ash liniya kuchli liniyaga aylanadi o'shanda. Maqsad ki, ana yana Perez zahot ABC'ni chizyapti. Hozir bu yerda uzun pin barcha, mana pin barchani ham qoldirdi. Pin bar. A nuqta, mana P nuqta, mana esa S nuqta ketyapti. Osha ham osha bir-birlarini qo'llab-quvvatlab Mayda endi filtr 1, filtr 2 degan narsalarni ham ko'rib o'tgandim. Men o'sha filtr 2 ham ishlayapti. Yorug' o'tdi, lekin kuchsiz ko'rinishda turibdi. A teng S. Keyin o'sha S joydan yana A, o'sha A teng S deyapman-ku. A yana boshlanib, A bo'lsa chizilib ketaveradi. Qo'yib yuboramiz. O'zi trend shuni mashinka asosiy liniyani suyib tushib qolganini qarang. Tortib ketuvchi liniya. Ko'p holatlarda mana tepada chiqdi, tushdi, chiqdi, tushdi. Shu hammasi bir xil ketyapti. Demak, bu yerda ham bir xillik bo'ladi. Svetcha yopilishini kutamiz. Yopilishiga qarab turib, hop, tepaga qarab uchyapti. Demak, to'xtadi. Men to'xtadi deb hisobladim va zilkani foyda bilan yopaman. Yoptim. Endi vaziyat ko'ramiz. Tepaga qarab ishlashimiz kerak. Kelinglar, hozir shunday qilamiz. Buy stop qo'yamizmi? Mana shu joyga. Buy stop qo'yamiz. Mana agar shu bu liniyamiz kuchsiz bo'lsa, mana shu joyga buy limit qo'yamiz. Shu joyga kelinglar, mana shu yerda. Shu tepirovimiz aniq deb o'kishmanim kuchli o'rmayondik, oldik-ku. Shu joyga buy element qo'yamiz. O'sha taxmin, hozir paytda buy element qo'yish imkoni yo'q testerda. Shuning uchun men sizlarga shu buy element degan shu liniya tortib qo'ydim.
Yor tepdi, tekkanlik hisobgacha bayis topim ishga tushdi. Tepa manetgacha keladi deganidan hozir manetdam deb yurib bir apkat patkatlar bilan mana shu joygacha kelib qolar ekan. Demak, men mana bu joyga qo'shim kerak. Mana mana bu svichani ham tayiga soyasiga to'g'ri kelyapti. Tanasini olish niyatim, lekin mana bu mayka kelib yo kelgudek bo'lsa, mana bu soyasiga to'g'ri kelib qoladi. Buni şey mana shu kuchli trend degan joyimizga qo'yib qo'yamiz. Hozircha selchilashni boshlabdi. Pastga qarab endi baychilar boshladi. Ko'pchilik bay tomonga yoki sel tomonga o'tib ish qiladi. Lekin miyada faqat bir ish turish kerak. Mana hozir bizning zelkamiz noto'g'ri yurish bo'ldi, lekin biz maqsadimiz bor hali ham. Hop. Vay, bay element ochilmadi. Endi bay element ochildi. Mana sizlarga bay element ochildi degandim. Va menga hali yetib kelgani yo'q-ku. Bay elementim ochildi deylik. Kelinglar, shu joyga 020. Men uni poylayapman. Shuning uchun 020 bilan ishga kirishyapman. Yana shu joyga stepro qo'yamiz. Stop lossimizni olgudek bo'lsa, oson foydasini olib ketadi. Ya'ni qanday foydasini olib ketadi? 020mamiz hammasini foydasini olib ketadi. Zararimiz ham yopadi va foydasini ham beradi 020mamiz. Stiprof to stop loss to oldi. Siz yaxshi yerga edi lekin. Ha, gapim davom etadi. Sizlar bay tomonga ishlab yoki baychilar bilan baychilar tomonga ishlab yoki selchilar tomonga o'tib ishlab yurishni xayoldan chiqaringlar. Asosan kirgan joylaringiz mana shu spikerlar bo'lsin, mana shu 3 trend 3 bo'lsin. Sizni 001 bilan 1 lot bilan bas 001 bilan kirgan. Ya bir kodda 1 lot, 2 lotlar bilan kirib, men bozorda o'zgartirib tashlayman. Shu 100 lot bilan kirsam bozorda o'zgartirib tashlagan qudratga ega bo'laman deb fikr qilmang hech qachon. Siz shunday fikr qilingchi, 001 bilan kirib turib, meni zilkan hisobiga bozor burilib ketsin degan fikr qiling. Abizatini. O'shanda yana haqiqiy trader bo'lib yetishasiz. Mana biz hozir plus tomondamiz va qaytib ketgan pastga tushdi. Navbati perezahot qildimi? Ha, perezahot qilgan ekan. Trend o'zgardi. Moviy rang ishdi, bir urdi-yu qaytib keldi. Endi pastga keldi. Stop loss yomon shovqinlar ketdi. Mana shu yerda yangilik chiqqan cho'ta. 4 soatlik turibmiz. Haqiqatan yangilik chiqqan. Sraz ko'tardi, sraz tushdi. Ketyapti. Tez stop lossimiz olgani yo'q hali ham. Va biz maqsad tomonga kelyapmiz. Hamma trendlar shunday makoni borki, moviy element pastga tushdi, to uni yorib, svetcha yopilmagungacha oq zigzag mana tosh boshladi. Svetcha yopilma, tepada yopilish, moviy element tepasi svetcha yopilsa, demak u rostdan tepaga o'tib olgan bo'ladi. Pastga tushib olgan bo'lsa, rostdan pastga tushib olgan bo'ladi. Moviy element 20 manda turibdi. Men 24 da ishlatardim, hozir 20 ga tushirib qo'yganman. Demak biz tip profimiz yana mustahkam. Ketyapmiz, ketyapmiz. Mana u nima ham mustahkamlashyapti. Mana u oddiy liniyaga aylanib qoldi hozir bitta. Ha, bitta tushib ko'tarilish bu jarayonni og'irda, liniyani tortib ketavering siz. Ertangizga hop mana kuchli urma tip profimiz ham oldik va mana u liniya kuchli liniyaga aylandi. Qaranglar, shatga tegdi va qaytdi. Mana salkam pimba bolg'acha sodir bo'lyapti bu yerda. Shu joyda qaranglar, sodir bo'ldi bolg'a. Vaqtimiz hozir shunday, musabbis umr-umrdan ketyapti, shuning uchun bo'linib qolgan videolar. Hozir mana yana zaps qo'yib yubordim. Mana shu qara, sod pimbar bilan qaytib tushdi. Sirasi kuchli o'rmi otib yoradi. Unutmanglar, kuchli o'rmi otib yoradi. Xuddi shayton to'pcha bor,
rezinkani bir joyga uloqtirdingizmi, tip udarni hisobga kuchli boshqa joyga qarab otib yuboradi. Shu hozir biz endi shunaqa qilib selga ish qilishimiz kerak kuchli otvorda. Ko'p va shpekela mana uzun ayiqcha yutish ham boshlandi. Yana bir ikkita strategiyalar bor. Albatta, misol uchun mana shu 4 soatda turgan pichoq o'xshatib mana uzun nima svecha, svechaning yonida kichkina shu yarim 50% ni qoplovchi nima turibdi bu yerda? Svecha. 50% ni qoplovchi svecha turibdi. O'shani shu maksimum bilan minimumga bitta o'rmin qo'yasizlar. Va shu o'rmingni qaysi tomon yorib o'tkazsa, o'sha tomonga ishni boshlayverasizlar. Hozir mana batta shu tushdida jendagini shu o'rmingni ichida turib-turib tepaga qarab shuni yurib berdi, bo'ldi. Shu yorib o'tdimi, ketaverasizlar tepaga qarab. Yorib o'tgan. Lekin men battan mana-mana kuchli o'rmingni hisobga tavakkal qilish niyatim bor. Shuning uchun pulimiz ham salkam 1200 dollar bo'lib qoldi. 1288 1300 dollar salkam. Kelinglar, bir lot bilan ish qilamiz shu joyga. Selga ish qilamiz. Birinchidan demo bo'lsa bu. Demo bo'lgan bizni tushmayishga kecha tushish niyatimiz bor. U undan ham tushishi mumkin, lekin men mana shu yerda ko'zladim. Stop loss qo'rqmasdan mana shu joylarga o'p beramiz. Kuchli o'rmang bo'lib turibdi, ya'ni hisobiga. Vaqt pauzani qo'yib yubordik. ABS chizilyapti batta. U shu o'rmenda atrofda o'ynab kuchi yo'qoldi. Ketdi. Pastga aytdimki, sizlarga otvoradi. Pastda mana shu yerda ham o'rmen turgan ekan, mana. Mana ro'parasi o'rmen bo'lgan ekan. O'rmenga dangi tegdi, qaytarib yubordi. Mayti kirgan odam mana shu yerda chiqib ketdi. Lekin baribir senchilar ko'proq ish qilyapti. Pastga qarab tushib ketyapti mana bora-bora. Biz mana u salkam 3 haftadan mas savdo qilyapmiz. 4 hafta salkam. Salkam 4 haftadan mas savdo qilib turganimiz hisobiga biz ona anchagina tushib yildi. Qoyir hayotda ham shunchalik pul ishlasa yomon udar bo'lardi. Tepprovga tek imkoniyat beramiz. Tepprovga imkoniyat beramiz. Tepprovga imkoniyat va tepprovda oldi qoyir. Mana bitta tepprovni o'zida biz 1000 dollar ishlab oldik. Hali endi 1100 1288 da, hozir 1355 bo'ldi. Bir lot bilan kirdik, metta. Ya'ni ham trend pastroqda kirganmiz biz. Shu joydan mana chiqib ketgunizgacha 1000 dollar bir lot bilan. Bu bir lot bilan 1000 dollar degan 1000 pips yurgan degani qani. Ana, salkam 1000 pips. Qaranglar, 1050 pips ham bor bu yerda, lekin no olmadim men. 1000 pips. O'sha 1 lot dollar unutmanglar, yevro dollar 1 lot bilan ish qilgan bo'lsangiz, har bir pipsi yursa 1 dollardan berish boshlaydi. Tinchcha, ya'ni depozitingiz kichina bo'lsa, 100 pipsni o'zida depozitingiz yo'q qoladi. Ya depozitingiz yoki siz kirgan o'rmay mana. Men bir kirgan bir lotim bilan bozor pastga qarab yurib berdi. Men 001 bilan kirib bozorni o'zgartirib olishni fikr qilgandim, lekin o'sha depozitimiz bu yerda kattalashib qolgan hisobiga o'sha o'zimning 500 dollarimdan tashqari qolgan o'sha 1700 dollarimni takkaga tiqib yordim. Yutqizsam shu zelkam yutqizib yuboray yoki topsam mana qanga 1000 dollar ishlab olay deb bir lot bilan takkaga qoldim. Ko'rib turibsizlar, pul ishlab oldim 1000 dollar. Sizlar ham shuning uchun shu faqat fikr qilishni barishlang kerak. U noshiq emas. Grafik qayerga ketadi endi? Shuni mashg'ul tepprov mana liniya, mana u liniyaga keldi. Hozir bu zigzagimiz ham shu liniyaga to'xtadi. Trend ham trendga ham e'tibor beringlar ko'proq. Trend qanchalik ko'p tushib bo'lsa, perezahot ham qilish kerak. Perezahotsiz hech qachon qaytmaydi. Apkatsiz hech qachon trend bo'lmaydi. Ana fayda tushgan, apkat qilgan, tushgan, apkat qilgan trend bu. Mana shuni ichida ham hozir ko'rib qolgan ekan, bitta nima chizsak bo'ladi. Ana yorishiga ish qilamiz, qaytib tushiga ham ish qilamiz, yorishiga yana ish qilamiz, tushiga ish qilamiz. Ana meta yorib o'tdi. Xuddi mana u joyga o'zi kirgan ekan men. O'zicha foydalana olmadim, tushib ketdi, yana qaytib kirdim. Meta yana qasatdan o'sha trend mustahkamlanganini bilib, yana boshqatdan kirsam bo'ladi. Lekin bitta zilka bilan qolib ketib qolgan ekan. Aqlli inson nima qiladi?
Batı zekan açadı. Bana maksat ana olsa. Maksat ana olsa. Bana ucaya gitti buy stop koyadı. Bu ucaya buy stop koyadı. Bu ucaya buy stop koyadı. Mekken buy stop koyadı. Bakken buy stop koyadı. Buy stop, buy stop, buy stop koyadı. Akıllıydı. Taptı grafik bayağı. Buy stop'unu açıp, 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 açıp. Maksat tamamen gelip durup. Hop. 1000 dolar bak. 10.000 dolar. Ha bitti açken lotları 10.000 dolar beradı. O'zingiz tasavvur qilib ko'ring. Qanday? Ay mana hozir mana bu chatda xuddi mana ikki buy stop qo'yib, stop loss qo'yib, albatta sell stop, sell stop, sell stop, sell stop, sell stop qilganimda, hozir mana shu joyda 1000 dollar emas, 10.000 dollar ishlagan bo'lardim. Shu odam aqlli va hamma funksiyalar hisob-kitobga oluvchi bo'lish kerak albatta. Bo'lmasa bozorda hech qachon u odam non topolmaydi. Şuna kılıp silahı da ancak yine vaxtlayın oldum. İtibarlayın için rahmet. Ve kengi kursa tuğulayı da görüşkünce. Hayır.